Nima sizga oling. Bizni olib qo'yinglar, haqiqiy yangilik bo'ldi. Qani mana nima apparat? Yo'q, olyapsizmi? Собой berilyapti hozir. Hamma ichida черный ящик qilib qo'yilgan. Hozir ichida nima chiqib qolishi ham mumkin. iPhone 17 chiqib qolishi ham mumkin ichidan, bolalar, hushyor bo'linglar. Mana. Ko'rdingizmi? Bo'ldi, ko'rmang. Yopib qo'ying. Kerak, men ham video ko'raman. Muborak qoldiradi. Assalomu alaykum. Bo'ydoqlar emas, bo'ydoqlar emas. Endi bu murojaat onaxonlarga bo'ladi-da. Mehribonlarim, onaxonlarim, ha, 2025 da ham o'tkazib yubordilaringizda, o'g'lingizni uylantirmadingizda, mana o'tib ketdi bir yil ham. Onajonim, ha, nevaralarni o'ynatib, buvijon bo'lishni xohlamayapsizmi? Ha, bu dugonalaringizni hammasi bittadan, ikkitadan, uchtadan nevara bo'lib ketdi-ku. Siz qolib ketyapsiz-ku. Ha, bu o'g'ilni uylantiring endi, bo'ldi endi. Turing, turing, o'tirmang. Ha, dugonangizni ko'z ostiga olib qo'yganingizmi? Qizlari bor-ku, kuzatib o'tirasiz. Ha, bittasini shart ushlang endi, bo'ldi endi. Nevara boqish payti keldi. O'ralashib, o'ralashib, onaxon. Assalomu alaykum. Voy, mehribon baqaloqlarim. Ana bir xil payt kommentariyalarni o'qib jinni bo'lib qolaman-da. Mashinangiz unaqa, mashinangiz bunaqa deb kommentariya yozganlar uyiga borib qolsa ham borib, yo arendaga mashina minavergan bo'ladi, yoki bitta eski bir qiynalib qolgan mashina ichida a qilib yurgan bo'ladi-da. Lekin hali aytadi-yu, ey, uyiga borsang tandiri yo'q, lekin itini oti Shohjahon. Voy, o'lib qolaman deb haligi eskilarni gapi ham esimga kelib ketadi-da. Ishtoni yo'q, tizzasi yirtiqqa kuladi deydi-da. O'shaning uchun endi kommentariyada yozayotganlar ham kulgi bo'lmanglar. Bunday olib qaraganda, hali bittasini kommentariyasiga yozib qo'ying. Aka, mashinangiz eski ekan, deb yozib qo'ygan ekan. To'g'ri aytasiz, mani mashinam eski, o'zingizni veligingiz zo'r dedim. Sizni veligingiz oldida maniki eski dedim. Tavba qildim, astag'firulloh. Ajoyib odamzod. Yaxshi bo'laversin. Akalar, xursand bo'laveringlar. Har doim birovni mehnatidan xursand bo'lish kerak. Birovni aybini tortish kerak emas, birovni mehnatidan xursand bo'lish kerak. O'shanda Xudo beraveradi. Biz misol uchun birov bitta narsa olsa, bitta narsa kiysa, "Voy, молодец, yarashibdi, zo'r bo'pti, aka, Alloh bersin, hammadan ziyoda qilsin" deyiladi. Bu haqiqiy musulmon odamning ishi bo'ladi, haqiqiy dindor odamning ishi bo'ladi-da. U haligi jo'xtlardan o'rganib olib, birovni a a a qilish noto'g'ri narsa. Ukajonlarim, sizlarga yarashmaydi. Yarashadigan odam har doim birovning mehnatidan xursand bo'luvchi inson bo'linglar. O'shanda Alloh sizlarga ham beradi. Men buni bir kibrdan yo bir narsadan emas, kulganim uchun aytyapman xolos. Haqiqatda, lekin chin dildan xursand bo'laman. Yaxshi yozsa ham, yomon yozsa ham chin. Men xafa bo'lmayman, lekin nervlarim betondan-da. Nimadan xafa bo'lamiz? Hammamiz bandamiz.